Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Abdullah ibn Mubarak, rahmetullahi aleyh. Uluğlarımız hakkıdaki suhbetlerimizi hoş görürsünüz. İslami tarihimizin yolunda közge körüngen uluğlarımız hakkıdaki suhbetler. Ular fakat yine ümmeti İslamiye'ye yaşlı yemez. Bütün insaniyetke bir yaşlılığını kaldırıp gitti. Ular fakat yine İslami ilimler bilen közge körünmedi. Belki ular bana şu tabii ilimlerge hem özlerinin hissasını koştu. İbn Sina, İmam Razi, Farabi ve başkalar. Lekin biz bana şu uluğlarımızını hayatını okurken biz evvel dini bilimler bilen közge körüngenlerini tabi'in ve tabi'a tabi'inler hakkında yapırmakçımız. Biz fakat gene onlarda hayatını bir körüp koyuşluğunu maksat kımadık. Kayıta kayıta ayeti yapıyoruz. Onlarını bana şu yüksekliğe yapıp çıkan sebepler, sırlar ve amurlar hakkında suhbet kılamız. Ve bana şu sırlarını örgenişlikle hareket kılamız. Bugünkü suhbetimiz Abdullah ibn Mubarak, tabi'inlerinin en uluğlarından, ümmetinin kibar alımlarından, şahsiyeti de ülken tavazun var bulgen uluğ insan. O kişinin zamanındaki köpçilik ahli ilimler, alımlar İbn-i Mubarak'a o şaşı hareket kıldı. Lekin bu nesilge kadir buluşmadı. O kişinin zamanındaki menemendeki bay bedavlat kişiler Abdullah ibn-i Mubarak'dik sahavat kürset edişti. Lekin üddesten çıkış almadı. O kişi Abdullah ibn-i Mubarak. İbn-i Mubarak sahavatlı insanıydı. Ondan avval alim, fakih, muhaddis, mucahid, alim insan bo'lganidi. Abdullah ibn Mubarak'ın zamandaşları o kişini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabalarına o'xshatishardi. Yani şu derecede idi. Ha, aytishardi ki Abdullah ibn Mubarak Resulullah'ın sahabalarına onlarını qilgan amallarda tenglashib qoldi. Amalları da sahabalarga tenglashib qoldi. Lekin sahabalar barib o'zib ketishdi. Nima bilan? Rasulullohga ham suhbat bo'lganligi bilan, u zot bilan birga jihodlarga chiqqanligi bilan. Mana endi ummatimizning birodarlar, buyuk shayxlaridan, genial ustozlardan bo'lgan Abdulloh ibn Muborak bilan birodarlar bir muddat birga bo'lamiz. U kishining fazilat haqida darsimiz bitta bo'lsa oz bo'lib qoladi. U kishi haqida aytilganlarida. U muhaddis imom hadis ilmida Amirul Mu'minin edi. 700 mingdan ziyod hadisni yod bilar edi. Albatta endi bu 700 mingning ichida zaifi bor, sahihi bor, lekin shularda hammasini hisoblaganda 700 ming deyilyapti. 700 ming. Aytishga, aytib qo'yishga juda ham oson, qulay. Shahrdan aytilganlarida Ibn Muborak Shayxul Islom, zohid, obid va mujohid faqih edi. U kishining nasabi oddiy edi. Padişahlar zürriyatıdan mesedi. Kavminin sayyidleri, amirleri, uluğ insanların zürriyatı mesedi. Addi adam idi. Otası mavlalardan idi. Allah Teala etken, estağfirullah, inna akramakum indallahi atqakum. Sizlerini Allah'ın huzurunda hürmeti balatırağınız, takvadarrağınız. Kim Allah'tan köpra korkuyken bulsa, şu adam milleti, ilmi, rengi, pulu, kanakadaki muhimmez. Şu adam Allah'a yakarab olur adı. Peygamberimiz etkenler o. Arabiyini acemiden afzalligi fakat takva bilen buladı. Kaysanısı köpüra takva kılı yaptı. Şu uluğ bulur adı İslam'da. Karin, Mevlalardan bugün Abdullah ibn Mubarak, yani Mubarak'ın oğlu Abdullah, özünün zamanında en peşkadam adam geleni yaptı. O kişinin atası Mubarak, İslam yerlerine gelip imanına kabul kıldı. Torak iden üşlep Allah'ın velileri Katar'a koşulundu. Abdullah ibn Mubarak. Bu kişinin atası Mubarak. Karavul boyan. Soruyorlar da mensabı işinim. Karavul boyan. Bu kişi İran'ın şimali şarkıdaki Khurasan'dan kegen, Khurasan'a kegen şu yerde imanda kabul kigen de katta bir bağını karavulu boyan. Alma, anar, limon degendik. Şu meyveli bağını qoravul bo'lgan. Bog'bon ham emas. Qoravul.
Erta kech bog'ida doim Allohning zikri bilan pokiza inson bo'lgan. Maaşını alardı da, üçten birini darrağı ihsan kılıp tarqatardı, koyan kısmını ailesine sarp kılardı. Küllerini biri de, bana şimdi Abdullah ibn Mübarek'ini otası hakkında az yine yapıp ötüşümüz gerek. Çünkü, ota, kançalar takvali olsa, kançalar Allah'a yakın olsa, zürriyatlarına ham uluğ insan buluştukça, imkaniyatı kattara buladı. Bağına yaz geldi, özünü bir dostu bilen bağya, Mübarek'e barıp, anardı, yaşlılardan apke dedi. Borib olib keldi, yorishuvdi, nordonroq, taxirroq. Boshqasini olib keldi. Boshqasini olib keldi. Yana taxir chiqdi. Shunda bog'ni egasi achchiq qilib, "Ey, sen anorni nordoni bilan shirinini farqiga bormaysanmi, bilmaysanmi?" dedi. "Yo'q, bilmayman," dedi. "Ha, meni bog'imda faloncha yildan beri ishlaysan, nahotki bilmaysan," dedi. "Sizni bog'ingizda faloncha yildan beri ishlagan bo'lsam, bir marta totib ko'rgan emasman," dedi. "Siz bunga ruxsatdan bermagansiz, men so'ramaganman ham," dedi. Birodarlar, bu qanaqa taqvo bo'ldi? Bu qanaqa aqida bo'ldi? Ismiga loyiq, muborak aqida, muborak taqvo, muborak ibodat. Mana shu muborak taqvo Abdulloh ibn Muborakni dunyoga kelishiga sabab bo'ldi. Abdulloh ibn Muborakni mana shunday bir holatga kelishiga sabablardan bittasi u kishining taqvodor otasi. Ibn Muborakni otasi mana shunday inson edi. Abdulloh ibn Muborak aytganimizdek arab emas edi. U kishi shakli Eronning shimolidagi xalqlarga o'xshab ketar edi. Arab tilini mukammal o'rgangan, fasohatli inson edi. Arabiy she'rining bilimdonlari va o'zi ham shoir, ham adib inson edi. Mana bu kishi Rasulullohning hadislarini o'rganishlikka kirishdi, 100 minglagan hadislarni yodlab ola boshladi. Mana aytib o'tdik, avvalgi darslarimizda Alloh taolo har bitta insonga qandaydir iqtidorni beradi. Qobiliyat, talant. Bu talanti kimdir o'zida kashf qilib ko'radi buni va bundan foyda oladi yoki kimdir bu talanti o'zida kashf qilmaydi. Shunday qolib ketadi. Bu kishiga Alloh taolo mana shunday bir iqtidorni berdiki, yodlash qobiliyati kuchligida va azmi qarori qattiqida. Erkak ish qilardi biz tilda aytganda. Ushadimi? Uzaradi. Yarmiga borganda qo'yib yormasdi. Mana 3 ta narsani aytdik. Otasi taqvoli bo'lgan, Alloh taolo yodlashlik iqtidorini bergan va shu kishi yana o'zining ustida qattiq ishlagan, azmi qarori bo'lgan. Rejim boshlaymiz bolalar, ozish uchun. 2 kun, 3 kun, 4 kun keyin tashavoramiz. Sport bilan shug'ullangani chiqamiz 3-4 kun. 3-4 kun chiqamiz, keyin nima qilamiz? Mana shu bizda azmi qarori yo'qligi. Qaraylarda g'ayri dinlar, kofirlar bir dunyo ishida bir katta maqsadni oldiga qo'yadi. Musulmon emas bu, kofir bu, mushrik bu, aroq ichadi, zino qiladi. Ammo shu maqsadiga yetkazadigan ishni mahkam ushlab qiladi. Shularga ham Alloh taolo natijani beryapti. Ha biz musulmonmiz u, iymonimiz bor, halolmiz, ibodatdamiz, duodamiz. Sababini qilayotganda oxirigacha borib ko'raylik, nima bo'lar ekan. Mana qarang, otasi ulug' inson bo'ldi, taqvoli. Alloh taolo qobiliyat berdi va nima qildi? Azmi qaror bilan nafsini mahkam tutdi. Bizda ham yuksalishda orzu qiladigan yoshlarimiz yo'q emas. Bor. O'sha iqtidori bor, talanti bor, yodlash qobiliyati zo'r bo'lgan yoshlarimiz bor. Lekin bularda ko'proq nima topilmay qoladi? Ana shu azmi qaror bo'lmay qoladi. O'sha ko'zlagan narsasiga olib boradigan mehnatga mashaqqatga sabr qilmaydi. Yarim yo'lda burib yuboradi. Chunki jonini qiynashni xohlamaydi. O'shuncha aytdik, yoshligidan otasi yo'q bo'lib yetim o'sgan bolalar majburda erkak bo'lishga ettaroq. Ular burib yuborishning iloji yo'q, onasi och qolib turibdi. Ukalari och qolib turibdi, ishlash kerak. Kalta yeydimi, sovuqmi, oyligini yarmini bermaydimi, ishlashga majbur u. Ibn Muborak o'zining shaxsiyatida ulug' bir sifatlarni, fazilatlarni jamladi. Uning zamonidagi ayrim kishilar aytadi, agar menga Rasulullohning sahobalariga o'xshaydigan birorta odamni ko'rsatgan zamoningda deb aytsa, men Abdulloh ibn Muborakni ko'rsatgan bo'lardim deydi. Sahobalarga tenglanyapti bu kishi. Ibn Muborakni shogirdlar o'tirib qolsa, kelinglar ustozimiz haqida gapiramiz deyishardi va fazilatlarini sanab ketishardi. Aytishardiki, tunlarni qoyim qilardi, kunduzlari roza tutar edi, sadaqalari ko'p edi, bir yili haj qilar edi, bir yili jihodga chiqar edi. Allohga da'vat qilar edi, ma'ruf amri ma'ruf nahiy munkarni ado qilar edi. Endi bunga bir necha tillarni bilishini qo'shib qo'ying.
Bunga shoir adibligini qo'shib qo'ying. Bunga faqih va muhaddisligini qo'shib qo'ying. Bu kishi ham jismonan zo'r odam bo'lgan ekan. Ko'zingizni oldiga keltiryapsizlarmi? Sufyon as-Savri bilan bir majlisda o'tirdi. Ular bilan bir to'p ahli ilmlar bor. Ibn Muborak ham bor. Ibn Muborak turdi, chiqib ketdi. Shunda majlisda o'tirgan olimlardan bittasi aytdiki, bu kishi mashriq ahlining olimi dedi. Desa Sufyon as-Savri qarab achchig'i keldi-da, "Ey, nima deyapsiz?" dedi. "Bu kishi ham mag'rib ahlini, ham mashriq ahlini olimi" dedi. Kimlar baho beryapti? Sufyon as-Savridagi olim kishilar. Nima? Abdulloh ibn Muborak mana shu maqom, mana shu martaba, mana shu darajani meros qilib oldimi, birodar? Yo'q. Alloh bergan iqtidorini qattiq mehnatga, jiddiy jahdga bog'ladi, natijaga erishdi. Shu maqsadiga yetishlik, bir cho'qqiga yetishlik haqidagi leksiyalarni o'qisanglar, shunda bir ajib gap kelyapti. 1% Alloh tomonidan ilhom bo'ladi, 99% mehnat bo'ladi. Shunda muvaffaqiyatga erishiladi debdi. 1% ilhom bo'ladi Alloh tomonidan, 99% nima ekan? Demek bu kişi bunca narsani meros qilib olgani yo'q. O'zini iqtidori, qattiq irodasi, mehnatga sabrliligi bilan mana shunday bir martaba maqomga erishdi. Abdulloh ibn Muborak 118 hijriy yilda dunyoga keldi. Juda ko'p sahobalarga u kishi hamsuhbat bo'ldi. Ana shu davrlarda dinimizga ta'na qilish uchun, dinimizga tosh otishlik uchun har xil xurujlar bo'lib turardi. Shulardan yolg'on hadislarni to'qib Muhammad Aleyhisselamning hadisi deb turib taqdim qilmoqchi bo'lishardi. Xalifani oldiga bir kishi, "Men sizlarni payg'ambarlaringizda 4000 ta hadisini to'pladim" deb 4000 ta hadisni ta'lif qilib keldi. Xalifa uni, "Men seni qatl qilaman" dedi. "Qatl qilasanmi, qatl qilmaysanmi, baribir men sizlarni payg'ambarlaringizda hadislaridan 4000 tasini yozib keldim" dedi. Endi tekshirishlik kerak. Xalifa Abdulloh ibn Muborakni chaqirdi va bir imom keldi bilan 3 kun o'tirib mana shu 4000 ta hadisni tekshirib chiqishdi. Va hammasi yolg'on natija ekanligini aniqlab berdi. Mana birodarlar, qaysi darajada bu kishilarning ilmi bo'lgan. Abdulloh ibn Muborak Eronning shimoli sharqida Xuroson yerlarida yashar edi. Agar hajga yoki jihodga chiqmoqchi bo'lsa, xalqi shunaqa hurmat qilardi bu ustozini, erkak yo ayol, katta yo kichik kuzatgani chiqardi. Bir yil jihodga chiqardi, bir yil hajgagani borardi. Abdulloh ibn Muborak odamlarning qalbini faqatgina ilm bilan kasb qilmagan edi. Juda boy badavlat odam edi, xayr ihsonlar bilan kasb qilgan edi. Tushuninglar akalar. Alloh taolo bir bandani kambag'al qilib sinadi, sinadi. Bir bandani boy qilib sinadi, sinadi. Boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Abdulloh ibn Muborak u kishini ihsoni doimiy suratda Xuroson ko'chalarini aylanib turardi. Faqir miskinlar yetib turar edi, u kishining ulkan tijorati bor edi. Asr namozini o'qib bo'lganidan keyin uyiga kirib ketardi-da, xonasini berkitib, hech kimni kirgizmasdan Qur'on tilovatini qilar edi. U tugagandan keyin hadis yozar edi. Mana shunday bir yolg'iz o'tirishligi ko'payib ketganida shogirdlari so'rashdi. Yolg'iz o'tirib zerikmaysizmi? Yolg'iz o'tirib vahshatni his qilmaysizmi? Deganida aytar ediki, qanday qilib yolg'izlikni his qiling? Axir men bilan Rasululloh va o'zining sahobalar birga-ku deb javob berar edi. Buni birodarlar kitob o'qigan odam biladi huzur halovatini. Xalifa Harun ar-Rashid. Bu Abbosiylarning eng qudratli xalifalaridan, dunyodagi o'sha zamondagi eng kuchli podsholardan bo'lgan. Shu darajadagi qudrati osmonda suzib ketayotgan bulutga gapirar edi. "Ey bulut" derdi. "Qayerga borib ichingdagi narsani yog'dirsang, yog'diraver. Baribir o'sha narsani foydasi meni xazinamga kelib tushadi" derdi. Shunaqa katta yer egasi bo'lgan. Shu xalifa Harun ar-Rashid Ruqqoga kelganida Abdulloh ibn Muborak ham o'zini shogirdlari bilan keladi. Ikkalasini shaharga kirishi bir vaqtga to'g'ri kelib qoladi. Biri u yoqdan, biri bu yoqdan. Xalifa kelyaptikan deb turib Ruqqo ahli tayyorgarlik ko'rdi. Bir payt Abdulloh ibn Muborak Xurosondan shogirdlar bilan kelyaptigan degan xabarni ham eshitib qoldi xalq. Xalqning juda katta qismi xalifani qo'yib Ibn Muborakni istiqboliga chiqdi. Xalifani kutadiganlar sanog'i ozginagina.
Sababını soruşuyordu. Ha, bir adamı kütkeni ketipti halk. Halifanın ayollardan biri soradı. Kim eken o? Dedi. Abdullah ibn Mübarek deb cevap verişti. Şunda bu ayol etti ki, vallahi mana şu hakiki mülk, mana şu hakiki saltanat dedi. Bu mülk, Abdullah ibn Mübarek koldaki mülk saltanat. Bu kılıç bilen, kamçı bilen, adamlarda boyun sunduradığın mülkü mesela. İlim bilen, takva bilen, muhabbet bilen insanlarda kalbini boyun sunduradığın mülk saltanat dedi. Abdullah ibn Mübarek, ülken ilim ve güzel hulk egesiydi. Yani o kişi cüdeyem sahavatlı insanıydı. Braderler, Allah'a kasam, Allah'ın yolu da halis verilgen sadaka, şu sadaka egesini malını kamıtıp koymaydı. Hayat hemen, halis verilgen sadaka Allah'ın yolu da kılıngan infak, pul izi kametirip koymaydı. Eğer bu kişi, bana ayettik, bir yıl hac kılardı, bir yıl cihat kılardı. Hacge varmakçı olsa, Xorasan ahli özünü ustozi bilan borishida holib, biz ham siz bilan birga borsak deb ruxsat so'rashar edi. Ruxsat berar edi, shart qo'yar edi. Pul idorasini men boshqaraman, shuning uchun pulingizni hammasini menga olib keberinglar. Hamma olib kelib pulini beradi. Kimda 100 dinor, kimda 200 dinor. Pullarni oladida, xaltasining ustiga egasining atini yozib qo'yadi, hammasini bitta xaltaga jamlab turib, uyidagi bir xonaga tashab qo'yadi. Endi birga ketayotganlar, hojilar biz özümüzü pulumuzdan ketiyapız da hatırcam sarf harajatı oylamay, az avukatı oylamay, bemalol barıp gelişerdi. Yolda kanaka ıkım çıkımı olsa Abdullah ibn Mübarek tölep getirdi. Yani yolda üyümge hadiye almak için dese aitken hadiyesini o verirdi. Hac tügep, üyüge kayıt pekenden keyin kette valimanı kılıp Xorasan aklını çakırardı. Ular da arası da böyle birlik eken hacıların var. Valime tügedi, hacılar da kaptırıp haliga pullarını qaytarib berardi. İbn-i Mübarek, biz özümüzü pulumuz bilan haç qilgani bor edi-ku, bizi pulumuz tugamadi mi desa, axir sizlar eshitmagan misizlar? Allohning uyini ziyorat qilgan hojini pullariga Alloh taolo baraka berishini. Alloh pulinglarga baraka berdi deb pullarni qaytarib berardi. Abdullah ibn Mübarek özü bilan 10 odam boradimi, 100 odam boradimi, hammasini iqim chiqimini zimmasiga olar ekan va hech qachon kambag'al bo'lib qolmagan ekan. Demek ki halis Allah için bir gereken kişi. Koluda devleti var akeler, bir mülahaza kıpıyla. Biz sıladı yakış göremiz. Biz sıladı yakış göremiz. Allah için. Mumun sılar, halal topu yapsınlar, zakat sadaka bir yapsınlar. Allah Teala kimidir puldu, yoğul gibi lan sınasa, sıladı pul iladı, köprü gibi lan sınayı yaptı. Sıladı şafkatımız varlı giden, sıladı yakış görgenlikimizden, kıpaliler, ahiretiler gede bayti yapız. Demek İbn-i Mübarek bana şunu diye sahavat yayası boyu. Aytdik, Abdullah ibn Mübarek zamanasındaki cüdeyen bir badavlat, boy insanlardan idi. Cüdeyen katta ticareti var idi. Bana şu katta ticaret bilen şugullan geldiğini ayrım oğlumlar malamat kılışken eken. Oğlum adam, fakih adam, ticaret kılım ne kılasız degeni de etken eken. Vallahi, eğer siler bu mayanilerde ilimli adamlar. Men ticaret bilen şugullanmagan bolar adam. İkide maksadım var hayatta. Bittesi ilim toplaş, ikincisi topgan pulumu ahli ilimlerge sarflaş. Bu davrda halifeler, amirler, saudagerler ahli ilimlerde kollab kuvvetlegen. Ahli ilimler, bana şu muhaddisler, fakihler tırışlı gamını kımagen. Üçüncün ilimde ular onu büsken. Abdullah ibn Mübarek bitti mi soraytamız? Sofyan-ı Savri'ni özüge bir yılda 10 bin dirham pulunu hediye kılıp bir varardı. 10 bin dirham pul. İlimi bilen şugullansın, ilimiden hayalini olmasın. Akulu kavliye hada ve astagfirullah aleyhi ve lekum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ümmetin ulguları hakkıdaki alıp orayken dersimizin nöbettekisi, keçe bana Abdullah ibn Mübarek, rahmetullahi aleyhi hakkıda ders başa geldik, bugün devam etkizemiz. Abdullah ibn Mübarek, hacge çıkan bir seferde Kufa'ya tohtadı. O kişinin kervanı, huttu padişahlarının kervanı yokuş aradı. O kişi özü bilen avukat ap getirdi yolga.
qo'g'rilgan, pishirilgan tovuqlarni o'zidan 12 ta tuyaga yuki bo'ladiganchasini olar edi. Undan tashqari boshqa taomlar, ya'ni o'zini hamrohlarini falludaj degan taom bilan ham ikrom qilar edi. Ko'p ro'zador bo'lar edi. İftor qilganda o'zi ovqatlarni ko'tarib tarqatib berardi odamlarga. Ana shu safarlarning birida Abdulloh ibn Muborak o'zini hamrohlari bilan Kufaga yetib keldi va Kufa ahliga ocharchilik yetganini ko'rdi. Qarasa bir qiz, kichkinagina qizcha axlatxonani tutib yuribdi. Kuzatib turdi, ana shu joydan bir o'lik qarg'ani jussasini topdi-da ko'tarib olib ketdi. O'zini g'ulomiga borib qarachi, nimaga olib ketdi ekan. Hali g'ulomi bordi uyiga so'rasa, 3 kundan beri hech narsa yeganimiz yo'q, qornimiz och. Yo'lovchilar berib ketgan narsani yemiz, yo'q bo'lsa yo'q. Shunda Abdulloh ibn Muborak bu narsani eshitib turib, yuzini to'sib yig'ladi. Alloh yordam beruvchi, biz tovuqni, falludajni yeb turganimizda bular o'lik qarg'ani yedimi? Keyin o'zi bilan ketayotgan hamrohlariga ortinglarga qaytinglar. Bu yil haj yo'q ekan biz uchun. Molilarda hammasini, taomlarda hammasini Kufa ahliga bo'lib beringlar dedi. Karvon kishilar o'zlari bilan olib ketayotgan hamma taomni shunday qilib Kufa ahliga bo'lib berdi. Shunday qilib haj qilmasdan orqaga qaytishdi. Albatta endi bu Abdulloh ibn Muborak ko'p marta haj qilgan ana shu tatovvu hajlardan biri bo'lishi kerak. Musulmon kishi o'zini zimmasida birinchi marta borayotgan haji farzi ayin bo'ladi, undan keyingilar tatovvu bo'ladi. Abdulloh ibn Muborak mana shu safardan qaytib uyiga bordida uxlayotganida tush ko'rdi. Tushida nido qiluvchi hajjum mabrur, sa'yum mashkur, zammur mag'fur deb unga duo qilayotganida. Ya'ni amalingiz qabul bo'ldi degan ma'no bor edi. Albatta bu holat Abdulloh ibn Muborakni dinni maqsadini qanchalar yaxshi teran tushunganligini siz bilan bizga ko'rsatib turibdi. Hozirda ham shunday odamlar bor. Qo'shnisi tirishligini zo'rg'a o'tkazadi, biladi. Ehtimol aka-ukalari uysiz ijarama ijara ko'chib yurgan bo'ladi. Shunaqa bo'lib turib, 7-chi marta hajga borishim, 9-chi marta hajga borishim deb maqtanganini ko'rasan. Birodar, senga bir marta borishlik farz. Undan keyingisi tatovu, sen uchun nafil savob bo'ladi. Endi seni qo'lingdagi shunaqa katta dunyoing bor ekan, akang, ukang uyini butkiz olmay turgan paytda yordam berishligi ma'qulroq bo'ladi. Biz birinchi marta boriladigan farz bo'lgan hajlar aytmayapmiz, e'tibor beringlar shu narsaga. Qo'lingizdagi dunyo atrofingizdagi odamlarga siz uni sarflashlik uchun berildi. Abdulloh ibn Muborak bu kishini hayotini kuzatadigan bo'lsak, nimalarga guvoh bo'lamiz? U kishi birinchidan bitta yo'nalishga qattiq e'tibor bergan. Fiqhga, ilmga. Mana shu narsaga bori fikrini burgan, lekin hayotni boshqa sohalarini ham beparvo tashlab qo'ygan emas. Axloq, muomala, tijorat, xayr-ihson, jamiyatda ichida yashash, odamlarga foyda keltirish. Payg'ambarimizdan sallallohu alayhi vasallam so'rashgan, "Man afzalun nas?" Odamlarda eng afzali kim deb so'ralganida anfa'uhum linnas deb javob berganlar Rasululloh. Odamlarga foydaliroq bo'lgan kishi. Ya'ni xudbin bo'lmagan, jamiyatga foyda keltira oladigan odam eng yaxshi inson bo'ladi musulmonlarning ichida. Demak, siz bilan biz ham o'zimiz uchun bir sohani tanlaymiz. Tijoratmidi, hunarmidi, ilmmidi? Shu sohada peshqadam bo'lishlikka, ilg'or bo'lishlikka harakat qilamiz. Lekin boshqa sohalarni nima qilmaymiz? Tashlab qo'ymaymiz. Abdulloh ibn Muborak badavlat, nasl-nasabli oilada tug'ilmagan edi. Ammo u kishining otasi o'ta taqvoli inson edi. Mana shu narsani Ibn Muborakning shaxsiyatiga ta'siri qattiq bo'ldi. Mana Abdulloh ibn Muborakka Alloh taolo g'ayrioddiy yodlab qolishlik qobiliyatini iqtidorini bergan edi. Endi mana shunga qo'shib u kishi irodasi mustahkam bo'ldi, qattiq mehnat qildi, siz bilan biz mana ko'rib turgan holatga yetib keldi. U kishini zamonasidagi ulamolardan biri aytadi, ko'zim mana shu 4 kishidek boshqa bir kishilarni ko'rmagan. Savriydek hadis yodlagan kishini ko'rmadim. Shu'badan ko'ra dunyodan behojat kishini ko'rmadim. Molikdan ko'ra aqlliroq kishini ko'rmadim. Abdulloh ibn Muborakdan ko'ra ummatga nasihat go'yrog'ini ko'rmadim. Bu kishi ummati Muhammadiyaga o'ta bir shafqatli nasihat go'y edi. Ummatini juda ham yaxshi ko'rar edi. U kishidan rivoyat qilinadi, aytardi ekanki, qani edi Alloh meni ummati Muhammadiyaga fido qilsa.
Sufyan-ı Savri etedi. Sufyan-ı Savri, bana bu siz bilen, biz bilgen, yakış görgen, törele mezhep başılar bilen ilim derecesi teyim olgen kişiydi. Sufyan-ı Savri etedi. Ömrümünün hemmesi, Abdullah İbni Mubarak'ın ömrünü bir yılı okşasını isterdim. İbni Mubarak'ın üç gün üçelik buluşuya hem kadir bu miyman dedi. Kareler kimler kanıka bu haberi yaptı? Zamandaşları Abdullah İbni Mubarak'ın sahabalar yetenileştirişlerdi. Ama sahabalar elbette Resulullah'a hem suhbet buluşken, uzat buna birge cihatlar kılışken, şunun için Abdullah İbni Mubarak'ın oğlu üstün buluyordu. Sahabalar Muhammed Aleyhisselam'a hamroh bo'lishi uchun tollangan bandalar. Keyingi davrdagilar har qancha ilmda, taqvoda, xayr-ihsonda ulug' bo'lmasin, sahobalar martabasiga hargiz yeta olmaydi. U kishi o'zini nafsi bilan qattiq kurashar edi. Kun bo'yi o'tirib to'atdan boshqa so'zni gapirmas edi. Albatta bu ham himmatni oliyligidan, irodani mustahkamligidan edi. Ibdo Al-Mu'di degani, bizi tilda aytganda, peshqadamlari, ilg'orlari, yetuk insonlari, yangi narsani olib chiqqan kishilar, liderlar. Ilhom 1% bo'ladi, Alloh tomonidan berilgan. Ulug'likni 100% ga bo'lsak, 1% Alloh tomonidan ilhom bo'ladi, qolgan 99% bandadan bo'lgan harakatdan bo'ladi. Endi bu ummatni ichida bir ulug' inson bo'laman degan kalbada bir oliy himmati bor bo'lgan yigitlar, yoshlarimizga aytyapmiz bu narsani. Mehnat qilish kerak, gap qisqasi. Mehnat qilish kerak. Abdulloh ibn Muborak o'zini so'zlarini terib, tekshirib gapirar edi. Shuning uchun shogirdlarga ham aytardiki, albatta sizlarning so'zlaringizni yozib turadigan farishtalar bor. Ya'ni o'ylab gapiringlar dedi. Ulamolardan biri aytadi, Abdulloh ibn Muborakni ishiga nazar soldim. Sahobai kiromlarning ishiga nazar soldim. Qarasam, sahobalarni Abdulloh ibn Muborakdan oshchi ishi bo'lmagan ekan. Amalda bir xil bo'lib qolgan ekan. Faqat hozir aytib o'tdik, sahobalar Rasulullohga ham suhbat bo'lishgan. Shuning uchun Abdulloh ibn Muborakdan baribir ular ustun bo'laveradi. U kishining o'zining ilmida, sahovatida, taqvosida sahobalar darajasiga yetib qolgan edi. Suvayd ibn Said aytadi, Abdulloh ibn Muborakni Makkada ko'rdim. Tavofni tugatdi-da, Zamzam oldiga kelib suvni oldi. Odamlar qarab turishibdi. Suvni qo'liga olib turib, qiblaga yuzlanib dedi. Parvardigoro, falonchi falonchidan, u esa falonchidan, u esa falonchidan, u esa Rasulullohdan rivoyat qildi. Qarang, Rasulullohning hadisini aytish uchun duo qilayotgan bo'lsa ham roviylarni keltirib o'tyapti. Rasululloh dedilar, "Ma u Zamzam lima shuribala?" Rasulotganlar Zamzam suvi nima uchun ichilsa, bas u shu narsa uchun. Shifo deb ichsiz, shifo, suv deb ichsiz, suv, ovqat deb ichsiz, ovqat. Zamzam suvi nima deb ichsa, o'shuning uchun degan Rasululloh. Men bu suvni u kunning chanqog'i uchun ichyapman dedi. Qiyomat kunining chanqog'i uchun ichyapman dedi. Qarang, dunyoda katta ulkan ilmga erishdi. Qo'lida dunyosi juda ham katta bo'ldi. Dunyoda juda katta narsalarga erishdi. Endi suvni nima niyat qilib ichyapti? Qiyomat kuni chanqog'ini Alloh taolo u kishiga bermasligi uchun. Qiyomatda chanqog'idan qutulishligi uchun. Abdulloh ibn Muborak Az-Zuhd nomli kitob yozdi. Bu insonning ruhoniyatini, qalbini tarbiya qiladigan ma'nodagi kitob edi. O'sha davrdagi ulamolar kitob yozsa, kitoblarini shogirdlariga o'qib berardi, ular yozib o'tirishar edi. Tushunishmagan joyini bo'lsa sharhlab berar edi. Bu zuhd Rasulullohning hayotidan, sahobalarning hayotidan juda ham bir ta'sirchan bo'lgan, insonni qalbiga bir ta'sir qiladigan qissalar bilan to'lgan edi. O'qib berardi-da, o'zi yig'lar edi. Shunday yig'lardiki, kitobni o'qishlikka quvvat yetmay to'xtab qolar edi. Shunda qattiq yig'lab qolganda bironta shogirdi jur'at qilib savol so'ra olmas edi. Ilmni ko'ring, ihsonni ko'ring, taqvoni ko'ring, kamtarlikni ko'ring, himmatni oliyligini ko'ring, qalbini yumshoqligini ko'ring, yana ko'z yoshlarini ko'ring. Agar o'lim haqida gapirsa, xuddi o'lgan odamdek bo'lib qolar edi. Abdulloh ibn Muborakni bir shogirdi aytadi. Mana endi u kishini jihodda qilgan ishlaridan. Shom yerlarida jihodda edik. Dushmanga ro'baro bo'ldik. Dushman tomondan bir pahlavoni chiqdi-da, muborazani talab qildi.
Yakka Makka olishgani bir odam chaqirdi. Musulmonlardan bir kishi chiqdi, Rumni uni qatl qildi. Kuchli jangchi. Yana muboraza talab qildi. Yana bitta musulmon chiqdi, uni ham qatl qildi. Yana muboraza talab qildi, uchinchisi chiqdi, uni ham qatl qildi. Uchta odamni qatl qilib, muborazani yana talab qilib turibdi. Shunda musulmonlarning bahodirlardan, pahlavonlardan bittasi chiqdi, uni ham qatl qildi Rumlik. Yana muboraza deb turibdi. Musulmonlar xavotirga kirib qolishdi. Shunda yuzini niqob bilan to'sgan bir kishi chiqdi, u bilan olishdi, Rumlikni qatl qilishga muvaffaq bo'ldi. Shunda Rumliklardan bir top kishilar unga hujum qildi, boyaga musulmonga, yuzini to'sgan musulmonga. Ulardan 7tasini qatl qildi. Ular qaytib ketdi, so'ngra chodirga ketdi bu kishi. Qo'shinni amiri kelib, ana shu odamni kimligini menga bilib beringlar dedi. Chodirni istab topib borishuvdi, u kishi Abdulloh ibn Muborak ekan. Musulmon odam mana bu dunyoda ishi, mana dinda ishi demaydi, teng ushlaydi hammasini. Mana kitob bitta qo'lida bo'lsa, gantel ikkinchi qo'lida bo'ladi. Shunaqa tushunishimiz kerak islomda birodarlar. Mana Abdulloh ibn Muborakni qarang. Qanaqa sohada bo'lsa, shunda lider bo'lib o'rgan ekan, peshqadam. Taqvo, ilm, ihson, qalbni bir yumshoqligi, saxovat, sport va jang maydoni. Qaranglar. Mana qanaqa bo'lish kerak ukalar. Mana biz kimdan o'rganishimiz kerak. Mana biz kimga yashashimiz kerak. Abdulloh ibn Muborak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ahli baytiga alohida bir ehtimom qilardi, hurmat qilardi. Banu Hoshim urug'idan bo'lgan, payg'ambarimiz urug'idan bo'lgan bir kishi Ibn Muborakni majlisiga keldida hadis eshitmoqchi bo'ldi. Aytdiki, odamlarni chiqarib yorib, alohida o'zimga hadis aytib bersangiz dedi. Abdulloh ibn Muborak ko'nmadi. Hamma qatori eshitasiz dedi. Shunda boyagi Banu Hoshimdan bo'lgan sharif kishi g'ulomiga tur, ketdi, yur. Bizga bu kishi hadis aytishni xolamayapti dedi, turib chiqib ketdi. Chiqib ulog'iga berib, endi jilmoqchi bo'ldi, Abdulloh ibn Muborak yugurib bordida ulog'ini ipidan ushlab oldi. Ya'ni xijolat bo'lgandek. Shunda nima qilyapsiz dedi. Hadis aytib ber desam unamadingiz. Endi ulog'imni ushlab turasiz endi deganida aytdiki, men o'zimni nafsimni siz uchun xor qilaveraman. Rasulullohning xonadonidan ekanda bu kishi. Lekin Rasulullohning hadisini xor qilmayman hech kimga dedi. Chunki Rasulullohning hadisi din akalar. Din. Dinni o'rgangani kelganda bu yerdagi boy ham, kambag'al ham, katta ham, kichik ham nima bo'ladi? Bir xil o'tirishlik kerak. Jabroil alayhissalomni payg'ambarimiz oldiga kelib ilm talab qilganligini bilamiz. Odob bilan kelib, savollarni chiroyli so'raganligi. Abdulloh ibn Muborak yashagan davr birodarlar sahobalarni davriga yaqin edi. Bilasizlar, Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu, Muoviya ibn Abu Sufyon roziyallohu anhu lar o'rtasida fitnali kunlar bo'lgan. Zubayr ibn al-Avvon, Talha ibn Ubaydulloh, Oyisha onamiz roziyallohu anha, bularning o'rtasida fitnalar bo'lgan. Odamlar har xil gaplarni gapirishgan. Abdulloh ibn Muborakni mana shu haqida aytgan so'zi sahobalar orasida kechgan narsa fitna. Men ularni birontasini fitnachi demayman dedi. Chunki birodarlar, ularni hammasi Alloh ulardan rozi bo'lgan kishilar edi. Ularni fitna ahli bo'lishi mumkin emas. Lekin xatolarga yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin inson, ma'sum emas. Lekin nima bo'lganda ham bular yaxshilikni niyat qilishgan. Sahobalar haqida faqat yaxshi gapni gapiramiz. Mana shu tushuncha, mana shu e'tiqod Abdulloh ibn Muborakdan vorid bo'ldi va ummat orasida nima bo'ldi? Keng yoyildi, tarqaldi. Biz ham bu masalada tilimizni tiyishimiz kerak bo'ladi. Abdulloh ibn Muborak aytadi. Taqvodor zotlar ham to'rtta narsadan omonda bo'la olmaydi. Eng taqvoli odam ham mana shu to'rtta narsadan xotirjam bo'la olmaydi. Birinchisi, o'tgan gunohlardan xotirjam bo'la olmaydi. Chunki Alloh ularni kechiradimi yo yuziga soladimi qiyomat kunida hech kim bundan xotirjam bo'la olmaydi. Ularni eslab, istig'for aytib, Alloh taolaga yolib borib turishlik kerak doimiy suratda. Ikkinchisi, qolgan umrida qanday halokat borligini hech kim bilmaydi. Kelajakda nima fitnalar turibdi, taqvoli odam ham bilmaydi. Alloh biladi, qalbi qaysi holatga ketadi bandani. Uchinchisi, unga berilgan narsani fitna emasligini ham hech kim bilmaydi. Pul berdimi, ilm berdimi, quvvat berdimi, mansab berdimi, nima berdi? Shu bilan boshqalardan ko'tarilib turibsiz. Shu narsani fitna emasligini hech kim bilmaydi. Ehtimol bu istidrojdir. Ko'tarib yerga urishdir. To'rtinchisi, qalbni bir soatda o'zgarib, aynib qolmasligini ham hech kim bilmaydi.
Hadisda aytilgandek, insonlarning qalblari Allohning barmoqlaridan ikkita barmoqning o'rtasida. Xohlagan tomoniga burib qo'yadi. Qalblarni burib qo'yuvchi bo'lgan Parvardigorim, qalbimni iymoningizni sobit qiling deb. Bilmaysiz ertaga qanday bo'lishingiz. Abdulloh ibn Muborakning hikmatlaridan. Bizni zamonimizga ukalar, ko'zimizni katta ochadi, juda ham mos keladigan hikmatlar ekan. Mana shu gapni to'g'riligiga hujjat bormi, domla? Oyatmi, hadismi, dirgan ukalar ham yo'q emas. Hujjat so'raveradi ham yo'qqa. Akalar, ayrim narsalar hayot davomida ko'rilib, hikmat tariqasida, tajriba tariqasida haqiqatga aylanib qoladi. Masalan, 2 kirik 2 to'rlik haqida Qur'onda oyat yo'q. Samolyotga chiqishlikka ruxsat bormi? Poyez, telefon, soat tushunarlimi? Hujjat so'ravermaydi ham yo'qqa. Ayrim narsalar hayotiy tajribadan kelib chiqib haqiqatga aylanib qoladi. Masalan, nazardan qolmadi deydi. Hujjat bormi bunga? Abdulloh ibn Muborak aytadi. Kim ulamolarga bepisand bo'lsa, oxirati ketib qoladi. Kim amirlarga bepisand bo'lsa, dunyosi ketib qoladi. Kim birodarlariga bepisand bo'lsa, muruvati ketib qoladi. Akalar, ulamolarni yomon ko'rishlik besabab. Aqidaviy masala. Bir olimni aniq bir aybi uchun emas, besabab yomon ko'rayotganligi sizni iymondan chiqib ketishingizga sabab bo'ladi. Abdulloh ibn Muborak aytayapti. Ulamolarga bepisand bo'lmaylik ukalar. Tilimizni tiyaylik. Chunki uni yomonlamasa sizga hech qanday bir zarar yo'q. Lekin besabab yomon ko'rib yomonlab yurgan bo'lsa dindan ketib qolasiz deyapti. Kim?